Xolos o'tirdim, birinchi PUBG boshlagan paytlarim esimga tushib ketdi. O'rtalari bilan bitta yig'ilib PUBG o'ynardik. Ularning hammasini o'zlarining telefonlari bor edi. Ularning zaryadi 4 soatga, 5 soatga yetsa, meniki yarim soatga qolmasdan o'chib qolardi. U ham bo'lsa meni telefonim emas edi. Ayamda eski Avonis degan telefoni bor edi. O'shanda olib iltimos qilib, ruxsat so'rab o'ynardim. U ham yarim soatga bormasdan o'chib qolardi zaryadi. Lekin shunda ham hamma o'rtoqlarimni TDMda yutardim. Men shularga aytgandim. Men xudo olsa degaman, ular meni ustidan kulgan. Senda ayang telefoni, sen 10 FPS o'ynaysan, bizda 60 FPS, o'zimiz telefonimiz bor. Sen bizni yutsang ham shunaqa deb gapirardi. Men shunda ularga va'da berganman. Xudo olsa deganman, iPhone eng oxirgi modellarini olaman. O'zimga kompyuter yodiraman, streamer bo'laman, meni hamma taniydi deb va'da berganimda ular meni ustimdan kulgandi. Endi nima deyapsan, kimman bo'la olasan? Oddiy 10 FPS o'ynayapsan-ku.